Bir bola aytadi, qora aka uylanadigan paytim keldi, shu hijobli bir qiz bo'lsa-ki, shu qizga uylansam. Uydagilar bir qiz topdi, uchrashuvga chiqdim deydi. Chiqsam hijobli qiz. So'roq savol qildi. Men ham savollarimni berdim, o'qizam. Islomdan qancha bilasiz dedi. Ko'p bilmayman, Qur'ondan. Shu 5-6 ta sura bilaman. Desam o'qizam, men ham bir 10 tacha bilaman. Dedi, ikkovimiz ham bir-birimizga yo'q turmush qurdik deydi. To'y bo'ldi, to'ydan keyin ayolim, keling har kuni bir 5-6 oyat o'qiymiz, yodlaymiz dedi. Shu tariqa har kuni 5-6 oyatdan Qur'onni o'qib yodlaydigan bo'ldik. Ayolim aytadi, keling Mulk surasini yodlaylik, qabr azobidan saqlar ekan. Uni yodladik. Qur'onni qalbi yosinar ekan, keling shuni yodlaymiz dedi. Uni yodladik. Shunaqa qilib 3 yilda men qori bo'ldim. Ayolim qoriya bo'ldi. Keling endi Sahih Buxoriyda yodlaymiz dedi. Sahih Buxoriyga tushdik. Bir kun qaynotamga borib, qizingiz menga turmushga chiqishdan oldin ilmi qancha edi deb so'rasam, qizim qori edi, Qur'onni yodlagan, Sahih Buxoriyda yodlagan deb sertifikatlarni ko'rsatdi. Men uyga kelib ayolimga, nimaga menga unaqa qildingiz? Yodlamaganman Qur'onni dedingiz. Desam, siz bilan uchrashuvga chiqqanimda bildimki ilmingiz oz ekan. Men o'zimdagi ilmda mukammalligini aytgani. Siz uyalib qolmang deb shu holatda qildim va mana Xudo xolasa siz ham qori bo'ldingiz. Allohga ming qatla shukr dedi. Ayolim yana yaxshi ko'rib ketdim deydi.